Круг vaynerlarga qarshi 5 ga 5 komandaga komanda challenge yutqizgan jamoani shtangaga osib qo'yib жопа beramiz. Ketdik! Ketdi bo'lmasam, akalar osilib turadi hali. Ko'rasizlar. Let's go. Birinchi shart long shot challenge ko'ramiz hozir. Birinchisini o'sha gol urishga harakat qilamiz. 50 ming so'm beramiz, okey. Har bittasiga. Mana shunaqa mana mana bundoq 5 barmoq. Общий mana gol 30 ming so'm hammadan okey. Mana 5 tadan tepada hozir long shot ko'raman. Hammasini o'tkazmay okey. 50 ming so'm o'zim beraman. Motivatsiya okey sizga. Давайте, давайте. Biz kelishmadik bo'ldi. Aka, bitta tepib ko'ring, bitta Korrupsiya yo'q, ko'ring. Korrupsiya. Oyoqda almashtirish kerak manimcha. Bugun gol ura olmaydi bu oyoq. Mes kommentariy. Osilib tursin ya.